mai bine. Vuncelar Zorsan. Gelgi stilistler cengide, her kanday kıyınçiliklerge tayyor ve mahoratlarge işongen stilistler belleşiş uçun taşrif buyuruşken. Ay vay nümala kıttaş olasız. Sersi kural getireyim, dokunmasın. Bu temin bence mumma. Vay, yok mu yaptım anca? Ziddiyetlerge ve keskin belleşivlerge boy bolgan korsatuvda kanday kutilmagan voqealar sodir bo'ladi. Tanqidlar yomg'iri kimga yog'iladi? Biz bitta ko'rganda uni tulkini dumiga o'xshatdik. Kipilarida, makiyajlarida ozgina kamchiliklar bor. 20 yillik va 10 yillik tajribaga ega stilistlar kuchi teng bo'lishi mumkinmi? 4 jamoadan iborat bu safargi ishtirokchilar qanday vazifalarga duch kelishadi? Bularning barchasini dushanbadan jumagacha Sevimli telekanalida 17:15 da tomosha qilishingiz mumkin. Stilistlar jangi loyihasining 2-chi mavsumida o'z ishini yaxshi ko'radigan va o'zini professional deb bilgan go'zallik yaratuvchilari yig'ilishgani rost. Mahbuba Hikmatova, 28 yosh, stilist, vizajist. 10 yillik tajribasi bor. Yumshoq tabiatli bo'lishiga qaramay, adolatsizlikni hazm qila olmaydi. Hayotda intilib yasha degan shior ayni u uchun. Lola Mahmudova, 33 yosh. Ular zo'r, biz ulardan ham zo'r. Stilist, vizajist, kolorist. 7 yillik tajribaga ega. Goar Avitsiandan mahorat olgani bilan g'ururlanadi. Yomonlikka yaxshilik bilan javob berish kerak degan hayotiy shiorga amal qiladi. Munira Sultonova, 34 yosh. Biz g'olib bo'lish uchun keldik va bunga albatta erishamiz. 10 yillik tajribaga ega stilist va vizajist. Yaxshi kayfiyat va samimiy tabassum barcha qiyinchiliklarni yengishi mumkin deb hisoblaydi. Nodira G'oziyeva, 39 yosh. Tajribamizni bo'lishgani keldik. To'g'ri. Stilist, vizajist, kolorist. Loyihadagi eng tajribali ishtirokchi. 25 yildan beri vizajistlik sohasida faoliyat olib boradi. O'z tajribasiga ishonadi va mag'lub bo'lishni umuman yoqtirmaydi. Shartni siz bir-biringizga o'zingiz berasiz. Malikalarda, по-моему, sochini yoyib yurishardi. Biz faqat haqiqatni gapiramiz, bizga bir qo'ygan bo'lsalar ham. Salom, bizni Oynai Jahon orqali tomosha qilib turgan sevimli teletomoshabinlarimiz. Bu stilistlar jangi ko'rsatuvi va men bu mega loyihaning boshlovchisi Aziza Nizamova. Bugun 2-chi mavsumning 5-chi kuni. Bu degani 5 million so'mni kim yutib olishini biz bugun siz bilan bilib olamiz. Keling endi hamma jamoalarni studiyamizga taklif qilsam, marhamat. Marhamat, 1-chi jamoa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. So'nggi bellashuvga tayyormisiz? Tayyormiz. Yuzingizdan qandaydir hayajon ko'ryapman hozir. Albatta, bor hayajon. Nima deb o'ylaysiz? Kim bugun g'olib bo'ladi? Bilmasam, oxirgi javoblarni qilib beradi. Rahmat sizga. Sizga omad tilaymiz. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Marhamat, 2-chi jamoa. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimdan juda xursandman. Assalomu alaykum. Siz bugun juda go'zalsiz. Rahmat. Xo'sh, hayajonlanyapsizmi? Nima deb o'ylaysiz, kim g'olib bo'ladi? Hayajonlanamiz.
Bugün hayajondasız. Albatta axir bugün 5-kun. Çünkü aynen şu bugünkü ko'rsatuvning oxirida 5 milyon so'mni kim yutib olishini siz bilan bilib olamiz. Marhamat joyingizni egallashingiz mumkin. Endi esa 3-chi jamoa, marhamat. Songi bellashuvga tayyormisiz? Tayyormiz. Qanday fikr mulohazalar bor? Balkim hayajondasiz yoki yo'q? Sal qiyinroq bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Albatta, men sizga juda qiyin hamda qiziqarli shart o'ylab qo'ydim. Tuni bilan uxlaganim yo'q, rostini aytsam. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Rahmat. Endi esa podiumimizga so'nggi jamoani taklif qilaman. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aytganimdek, tuni bilan uxlamay chiqdim. Juda qiziq shart tayyorlab qo'ydim sizga. Hayajonlanyapsizmi? Sizga. Nima bo'lgan taqdirda ham ishonchim komil, siz bu shartni a'lo bahoga bajarasiz. Marhamat, o'z joyingizni egallang. Rahmat. Bugun so'nggi 5-kun. Menimcha barcha stilistlarimiz hayajonda, çünkü men sizga juda qiziqarli shart tayyorlab qo'yganman. Uxlamasdan bilamiz. To'g'risini aytsam, men uxladim. Umuman o'ylaganim yo'q. Voy, nimaga uxladingiz? Çünkü bugungi shart bugungi shartni siz bir-biringizga o'zingiz berasiz. Bu degani raqib jamoalar bir-birlariga shart beradilar. Tushunmadim, nimaga xursandsiz? O'ylayapmiz nima shartlar bersak ekan, kimga bersak ekan, qanaqalarini bersak ekan, qila olmaydiganlari bormi ekan? Eng qiyinlardan bo'lsa, eng qiyinlardan. Ko'p bo'lsa bo'ldi. Siz o'ylab turing. Men esa qaysi jamoa bir-biriga vazifa berishini aytib o'taman. Birinchi jamoaga ikkinchi jamoa vazifa beradi. Voy, bizga bularga bermaymizmi? Yo'q, qayerga bo'lganini endi. O'rgiling. Alohida shohidan uzilmagan barkdek yasalib. Sizga esa 3-chi jamoa vazifa beradi. Albatta, 3-chi jamoaga. 4-chi jamoa vazifa beradi. Biz kimga beramiz? Siz esa 1-chi jamoaga vazifa berasiz. Shartlar tayyor. To'g'rimi? To'g'ri. Unday bo'lsa, keling, modellarimizni tanlashga o'taylik. Kim tanlagingiz kelyapti birinchi bo'lib? Marhamat. Modellarni tanlashingiz mumkin. Shartlarni esa sizdan keyinroq eshitamiz. Albatta, modellar chiqqandan keyin. Aralashtirib oling. Shuncha o'ylamoqda. Bitta tepaga otib pastga qo'yib, sakratvarsanmi kim bitta? Gulxida Rixsiboyeva. Gulxida Rixsiboyeva, marhamat, podiumga. Assalomu alaykum Gulxida, ismingiz jismingizga mos ekan. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Sizning jamoa mana bu yerda. Yaxshilab o'ylang. Ko'nglingizdagi oppoq rang, to'g'rimi? Albatta, o'zimga o'xshagan. Leyla Ishankulova. Leyla Ishankulova, marhamat. Assalomu alaykum Leyla, marhamat. O'z joyingizni egallashingiz mumkin. Bugun sizning stilistlaringiz mana bu yerda. Xo'sh, bizda ikkita shart qoldi. Atiga ikkitagina. Bulardan og'irdi. Keling, men o'zim sizga tanlab beraman. Mana bunday qilib. Voy. Shapilmasa. Qizil. Qizil. Xo'sh, Gulruh Sultonboyeva. Gulruh Sultonboyeva, marhamat.
Gulruh, assalomu alaykum. Rahmat tashrifingiz uchun, marhamat. Bu sizning jamoangiz. Endi esa qo'limda so'nggi shar. Uni o'z qo'limda ushlab turibman. Iroda Xolmurodova. Iroda Xolmurodova, marhamat. Iroda xonim, assalomu alaykum. Mana bu sizning jamoangiz, marhamat. Xo'sh, endi esa modellarga qarab raqib jamoalaringizga shart berishingiz mumkin. Demak, birinchi jamoa ikkinchi jamoamizga topshiriq beradi. Bu jamoamizga Malika obrazini bermoqchiman, taqdim etmoqchiman. Menimcha bu unchalik qiyin bo'lmaydi, deb o'ylayman. Menimcha Xudo xolisa eplaymiz. Ikkinchi jamoa, uchinchi jamoamizga topshiriq beradi. Marhamat. Kreativ obraz. Demak, uchinchi jamoamiz kreativ ko'rinish yaratish kerak, kreativ obraz. Menimcha siz uchun bu juda qiziqarli bo'lsa kerak, to'g'rimi? Sizga o'xshagan kreativ. O'zimizda kreativ bo'yotamiz. G'ir kreativ bo'yotdilar o'zlari ya. Endi esa 3-chi jamoa 4-chi jamoaga shart beradi. Marhamat, topshiriq. Qani, bular modelingizga qarab olsam mayli. Mana modelimizni yaxshilab qarang. Juda ham qoshlari chiroyli ekan. Hozirgi o'zbek ayoli menimcha chiroyli chiqdi kerak bulardan deb o'ylayman. O'zbek ayoli, o'zbek ayoli. O'zbek ayoli obrazi, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri tushundim. To'g'ri tushundingiz. 4-chi jamoa 1-chi jamoaga shart beradi. Marhamat. Sizlarga badiiy obraz kumush. O'tgan kunlardagi kumushni ko'rinishini yaratish. Siz bugun kumush obrazini yaratar ekansiz. Hammamizga sevimli bo'lgan o'tgan kunlar romanidagi kumush. Bizga hech narsa bermaysizmi? Hamma shartlarni aytdinglar. Biz kumush obrazga ham ancha-muncha narsa kerak. Qirolichaga yo, menimcha qirolichaning toji bo'lish kerak. Yoki menimcha o'zbek ayoliga shunday qirolicha qarab qilib qo'yni bo'lish kerak. Mayli, sizga yordam tariqasida men bugun aksessuarlarni olib keldim. Liboslarchi? Liboslar ham, aksessuarlar ham umuman olganda qutimizda hamma narsa bor. Iltimos qilib qolamiz yordamchimizni qutini sahnamizga olib chiqsangiz. Bu yerda hamma narsa bor. Liboslar ham, aksessuarlar ham, ziraklar, kerak bo'lsa tilla qosh. Men sizlarni o'ylab hamma narsani olib keldim bugun. Maruriylumi? 1 2 3 ketdi. Siz ham borasiz, otanlisiz. Men yaltiragan narsani juda ham yaxshi ko'raman. Ey, Nodira opa, oxirida qolib ketdingiz. Xo'sh, hammasini hamma yaxshi narsani tanlab olishadi. Narsa yo'qmi yana? Bo'ladimi? Voy, menga hech narsa qolmadi. Nodira opa, tezroq oling. Qolmadi hech narsa. Hech qolmasam shu ko'k matoni olishingiz mumkin. Sizga aytdim-ku, tezroq kelib olib keting deb. Nodira opa, bitta ishtam bor ekan, beraymi sizga? Keraman, shu kreativ ishtam. Yo, eng yaxshisi oyog'im orib ketdi, oyoq kiyimimgacha beraymi? Boshingiz qo'p bo'lsangiz kreativ bo'l. Hech narsa qolmadi menga. Menimcha ustasiga farqi yo'q, to'g'rimi? Endi nima qilaman? Mayli, endi yo'q bo'lsa ham bilaman, men o'zim sizga yordam berib turaman. Bilmadim, qanaqa qilib, lekin yordam beraman. Berasmi to'shing? Rahmat. Qutini olib ketishingiz mumkin. Rahmat sizga katta. Qizlar hamma tayyormi? Aytmoqchi, vaqt haqida. Vaqt haqida aytmoqman birinchi. Oxirgi kun bo'lgani uchun sizga. Albatta, bugun oxirgi kun bo'lgani uchun sizga 40 daqiqa vaqt beraman. Voy, vaqt kam. Kam. Axir bugun oxirgi kun. Oldingi kunda ham kam, juda ham kam. Oldingi kunda 15 minut qo'shib beraman. Yordam qildim. Men sizga aksessuarlarni olib chiqdim, kiyimlarni berdim. Nodira opa, kiyimlarni berganingiz uchun men aksessuaram bermadingiz. Kiyimlar qolmadi ko'p bizga. Hech narsa qolmadi. Keling, siz boshlaysiz va men yo'lma-yo'lakay o'ylayman. Agar ulgurmasangiz, albatta qo'shib beraman, lekin ishonchim komil, siz hammasini ulgurasiz. Aziz opa, bilib turibsiz, hayajoningiz juda ham kuchli. O'shaning uchun azgina. Yo'q, yo'q, vaqt qo'shing bo'lmaydi, menda yo'q aksessuar. Bir narsa qiling, kiyim ham yo'q. Aksessuar ham kiyintirishimiz ham kerak. Bitta badiiy diskim bor ekan. 3 2 1 vaqt ketdi. Qarang, dinar bitta ham bizga hech narsa qoldirishmadi. Ana aksessuar va qanaqa chiqarib beraman endi o'zi. Mayli, nima qilamiz? Hammalar yo'qolish talashib. Shuncha tez yugursam ham yordamchimizni iltimos qilib qolar edim. Iltimos, menga bitta kursi olib chiqib bersangiz zo'r bo'lar edi. Shu yerdan o'tirib, tomosha qilib o'tiraman. Rahmat sizga. Sizsiz nima qilar edim bilmayman. Rahmat.
Bugün nimagadir jamoalarimiz juda jiddiy ko'rinadilar. Kundan kunga umuman jiddiylashib ketyaptilar, hamma? To'g'rimi? Bugun jiddiy kun. Hayajonli kun. Baribir bu bayramday, to'g'rimi? Didor g'animat, bir-biringizni ko'rdingiz. Maza qilib suhbatlashdik. Kulib qo'ydilar. 40 ming ta vaqt berib suhbatlashga qo'ymayapsiz ham. 5 million so'mni yutib olgan jamoa nima qilar ekan? Qochib ketar. Olib tez ketamiz bu yerda. Orqaga qaramasdan yuguramiz. Nimaga ishlatasiz, xo'p, 5 million so'm. Mazza qilib o'tirish qilardik. Ana. Kam o'tirasmi deyman-da. Bəsa o'tirish. Yo, ko'p o'tirganim uchun o'tirishlarni yaxshi ko'raman-da. O'ynaganim qoladi deysiz-ya. O'ynaganim qoladi yoshligimda. Ha, ko'p o'ynamayman-da. Ko'p o'ynayman. Amal o'ynayman. O'ynaganni xo'jayinim juda ham yaxshi ko'radi. Ko'p o'ynayman. Modellarimizni ham kuldirib yubordik. Bardovi qalamchisi kerak tegidan. Yo'li bor-ku. Charchamay o'ynashda. Malika budirmi yoki oddiy malikami bular? Oxirgi qiyqiriq modalardagi malikalardan. Sen ham oxirgi modali. Kiyimingiz ham oxirgi qiyqiruvlardan shakli ya, Munirahon. Ha. Yenglarini qarang, yenglarini. Atirgul, atirgul. 2 yarim soat vaqt qoldi. 30 daqiqa. Juma. Sizga nejni makiyaj qilaman, Gulxida. Sochlaringizni mayda qilib, chiroyli qilib o'ramiz. Kumush obraziga mos bo'ladi. Ko'zlarni qanaqa bo'yayapsiz o'zi, Dinara? Chiqadi. Qanaqa ko'kkami? Menga unaqa to'q makiyaj yarashmaydi. Yarashtirib qo'yaramiz. Yarashtirib qo'yaramiz. Ha, men bir netto bo'lib qolibdi. Siz o'tirib turavering, hech xijolat bo'lmang. Normal bo'ladi. Lablarimni-chi? Menga yoqmasa o'tirib tashlaysiz. Qachinchi? Iltimos, unaqa qilmang. Unaqa xato qilmang, unaqa qilmang. Ham Munira opa, ulg'uryapsizlarmi? Birinchi jamoamiz ham gapirar ekanlarmi? Jamoalarga qiziqyapman. Kim ishlariga? Bizanimi? Uzile kreativ dediler, yani kreativi yasamam mısın? Kızık maddelimizde yokar mı ki? No anavi soçturmak yok. Yok, mesela uçup taşıyman da otelim. Yuyuyu duvam var. Karim boşum kötü olup gitmedim ha? Yuyuyu, siz kolistik kapitri. Çünkü anaka pışını bu kosu anaka. Mojdu panijini. Siz ayol bas kızge. Siz Uzbek ayolı digende anu kötü yaşlı ayolı kini kimyamız emene. Uçup durmuş ki çıkandan kige. Ayol deb ataladi. Qo'l sher bo'lib qolmasam bo'ldi. Bizda ayol deb ataladi. Shuning uchun sizga o'zingizga mos, o'zingizga yarashadigan chiroyli turmay qo'yamiz. Endi buni oxirda ko'rib o'zingizni fikringiz yetasiz albatta. Faqat boshim qotib ketmasa bo'ldi. Boshingizni aslo qatta qilmaymiz. Пожалуйста, можно только понижнее брать. Такой широкий не надо. Кайфият иланы чургим кемеяптию, лекин 10 дакика вақт ила қолды. Айо, ғай, ғай. Мириан, мириан. Қош бердім? Йо, ғай. Қош бермәді. Рохтан қош бердім. Икінші мавсумымыз нинг oxirgi 2 daqiqasi qoldi. Voy, qo'shib beraman dedingiz. Qo'yinglar qo'rqmayni. Voy. Bo'ldi mana ishlarni ham qo'ydim. Chunki tugatib bo'ldingiz nazarimda. Oyoqlaringiz og'rib ketdi. To'g'risini ayting. Men tushunaman. Shunga o'tirib oldim de. Yo, odatda bizni bunaqa baloyoq kimdirishamaski. Oyog'ingizni yechib olishingiz mumkin. Soniyalarni sanashni boshladik. Voy, voy, sanani turing, voy. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Stop.
Mana ikinci mavsumning 5-chi kuni ham o'z nihoyasiga yetdi. Bugun stilistlarimiz bir-birlariga topshiriq berishdi. Lekin menimcha men bergan libos hamda aksessuarlar ularning obrazini yanada ochib berdi. Marhamat, endi modellarimizni birma-bir podiumimizga taklif qilamiz. Marhamat, birinchi model. Kumushning to'y paytidagi ko'rinishi esimga tushib ketdi. O'zingiz ham qiziqayotgan bo'lsangiz kerak. Marhamat, oyna taraf yo'l oling. Vau. Mana go'zallik. Juda ham chiroyli. Kutganimdan ham a'lo bo'pti. Rahmat. O'zingizga yoqdimi? Albatta. Endi esa keling, boshqa stilistlarimizning yonlariga borsangiz. Juda hayajonlanyapmiz çünkü bugün oxirgi 5-chi kun. Bugungi ballarga ko'p narsa bog'liq. Qistiramiz. Ahamiyat bering, stilistlarimiz yaxshilab qarayaptilar. Kamchiliklarini qidiryaptilar. Rahmat sizga. Haqiqiy kumush bo'libsiz. Endi esa eng muhim qism. Siz o'zingizning jamoangizga qanday ball qo'yasiz? Albatta 5. Qarsaklarimiz sizga. Rahmat sizga katta. Keyingi ko'rsatuvlarimizda albatta ko'rishamiz degan umiddaman. Rahmat. Xayr. Aziz raqib jamoalar. Ballaringizni tayyorlab qo'ydingizmi? Stilistlarimiz hamon o'ylayaptilar. Yo'q, men aniq suhbatlashyaptilar. A, siz tayyorsiz? Mayli, marhamat. 5 ball. Uu! 5larni ko'rsam shunday xursand bo'laman. Xo'sh, izoh berasizmi? Chunki xuddi bizga xolagan obraz. Kumush vaqtida prichoskalar qissalar ham yo'q edi-da, unaqa vaqtda. Haqiqatan ham. Milashkagina qarashlar bor-ku, xuddi o'sha narsada, boshqacha narsani agar qilib yorganlarda ko'payib pam ketardi-da. Juda ham chiroyli. Rahmat sizga. Endi esa 3-chi jamoa qo'ygan ball. 5 ball. Marhamat, izoh berasizmi? Modelimizni juda ham ana soddaliklar o'xshadi. Chunki u zamonda sodda bo'lgan qizlar. E, kiyimlari ham juda ham chiroyli, milliy yarashgan. Endi esa so'nggi jamoa qo'ygan ball. Marhamat. 5 ball. Qarsaklarimiz. Bugun barcha ballaringiz 5. Demak, izoh berasizmi? Albatta, albatta. Biz faqat haqiqatda gapiramiz. Bizga bir qo'ygan bo'lsalar ham modellarini juda chiroyli qildilar. Faqat kumush obrazida. Rahmat sizga ham qo'yganingiz uchun. Hol qop ketganiga qaramasdan biz sizga 5 ayamadik. Endi esa 2-chi jamoaning modelini podiumimizga taklif qilamiz. Menga ishoning, haqiqiy malikalarga o'xshaysiz. Shiba. Endi esa marhamat, oyna taraf yo'l oling. O'zingizni ko'rishingiz mumkin. Hayajonlanyaptilar. Marhamat. Pravda, prinsessa. Xo'sh, demak, o'zingizga juda yoqdi. Да, мне очень понравилось. Endi esa stilistlarimizning yoniga boring. Umid qilamanki, ularga ham yoqadi. Stilistlar yaxshilab qarang. Hech qanday kamchiliklarni ko'zdan boy bermang. Umuman olganda qanday go'zal, agar soch turmagi hamda pardoz uyg'unlashgan holda jilo berib tursa. Qosh turmagan ekan. Qosh turmagan. Marhamat, podiumga. Hamma stilistlar ko'rib bo'ldi, to'g'rimi? Endi esa sizning qo'ygan ballingiz. 5. 5 ball. Qarsaklarimiz. Bu juda zo'r. Umid qilamizki, siz o'z shahzodangizni topasiz. Спасибо. Rahmat sizga tashrifingiz uchun. Xayr. Haqiqiy malika bo'libdilar. Endi esa raqobatchi jamoalarning ballarini kutib qolamiz. Tayyormisiz?
Birinci cevap koygan bal. 5. 5 baho. Qanday malikalar de obraz. Faqat ko'yni yetishmayapti shahzoda bilan. Shahzoda bilan ko'yni yetishmayotgan ekan. Rahmat sizga katta. Endi esa ikkinchi jamoa. Tayyormisiz? Yo'q, hali tayyormasman. Undan so'rab tura qoling. Murakkab bellashuv ketyapti. Mart bo'linglar. Bizga ko'rsatinglar bo'lmasa? Albatta, 4-chi jamoa bo'lmasa ko'rsatishim mumkin. 5 ball. Bo'larkan. Marhamat, izoh bildirasizmi? 5 sizda aylasiz. Juda ham chiroyli chiqibdi. Rahmat. Malikalar de chiroyli. Lekin malikalarda, po-moyemu, sochini yoyib yurishardi. Yo'q, ko'proq. Menimcha, Serio Gollivud Disney etaklardan kelib chiqib qoldi aylasiz. Mayli, rahmat sizga. Endi esa so'nggi jamoa sizning balingizni kutib qolamiz. 5 ball. Rahmat. Barcha jamoalar 5 balldan qo'ydi. Rahmat, izoh. Chiroyli chiqqan juda ham makiyaj nejniy. Juda chiroyli. Malikaga o'xshagan. Haqiqiy malika bo'ldi. Rahmat. Rahmat sizga. Endi esa 3-chi jamoaning modelini podiumimizga taklif qilaman. Jamoamiz bugun kreativ obraz yaratishga harakat qilishdi. Nima deb o'ylaysiz? Buni uddaladilarmi? Hozir ko'ramiz. Marhamat, yo'l oling o'yna taraf. Haqiqatan ham kreativ. Haqiqiy kreativ obraz yaratibsiz. Ayniqsa soch turmaklari juda noan'anaviy chiqqan. Menimcha yozda ham shunda yursa bo'ladi. Quyosh yuzga tushmaydi. Shu tarzda nima deb o'ylaysiz? Marhamat, endi stilistlarimizning yoniga o'tishingiz mumkin. Azizlar, bugun so'nggi bellashuv. Yaxshilab tomosha qiling modellarni. Lupada qarayotganday qarayapti hamma stilistlarimiz. Marhamat. Xo'sh, siz obrazingizni ko'rdingiz. Endi esa sizning bahoingizni eshitib qolsak. Albatta 5. Albatta 5. Rahmat sizga. Tashrifingiz uchun rahmat. Eng muhimi sabringiz uchun rahmat. Siz bilan keyingi ko'rsatuvlarda albatta ko'rishamiz degan umiddaman. Xayr. Har doimgidek hayajonli daqiqalar. Raqobatchi jamoalardan hozir ballarini kutib qolamiz. Hamma tayyormi? Endi esa 3-chi jamoaga qo'yilgan ballarni tomosha qilib qolamiz. Marhamat, 1-chi jamoa. 5 baho. So'zsiz 5. So'zsiz 5 dedilar. Xo'p, demak. 2-chi jamoa 5 ball. Izoh berasizmi? Izoh yo'q. Izohsiz kreativli narsaga, izohsiz 40 minutda buni chiqarilganiga izoh bo'lishi mumkin emas. Rahmat sizga. Endi esa so'nggi jamoa, marhamat. 5 ball. Xardan pozitivsiz juda ham. Chunki buni haqiqatan 40 daqiqada bunaqa shlyapali prichoska qilish juda ham qiyin. Rahmat sizga. Endi esa so'nggi jamoaning modelini podiumimizda kutib qolamiz. Marhamat. Marhamat, oyna taraf yo'l olishingiz mumkin. Hozir o'zingizni, go'zalligingizni ko'rasiz. Marhamat, o'zingizni tomosha qilishingiz mumkin. Menga juda ham yoqdi. Yoqdi demak. Qulagandek bo'ldi. O'zbekona. Makiyaj kamroq. Menga eng muhimi oddiy makiyaj. Demak, sizga makiyaj kamligi yoqadi. Oddiylik yoqadi ko'proq. Endi esa stilistlarimizning yoniga borishingiz mumkin. Marhamat.
ko'ryapsan? Yo'q, musulmay. Polizga choyni berishib olganingizni chanqab turib ichardim. Demak, endi esa siz qo'ygan ball 5. Albatta 5. Sizsiz 5, qarsaklar sizga. Rahmat sizga. Yoqdi degan umiddamiz. Juda yoqdi. Ko'rishguncha xayr. Ko'rganimizdan juda ham xursand bo'ldik. Rahmat. Endi esa 4-chi jamoaga qo'yilgan ballar. Marhamat. 1-chi jamoa. 5. 5 baho izoh berasizmi? Juda ham chiroyli kelinchi. Ha, juda ham chiroyli o'zbek ayol. O'zbek oyim kelinchi. O'zbek oyim. Demak, 2-chi jamoa qo'ygan ball. Marhamat. 5 baho izoh berasizmi? Albatta izoh beraman, chunki haqiqatan juda ham chiroyli tarixiy obraz yaratilgan. Juda ham chiroyli. Rahmat Osinjon. Hozir ishlab chanqab ketgan edik. Aha. Qo'llariga pelimni choyni qani dushab tursa edi yoki anu tarixiy gapiriladi-yu, hatto o'sha timsolida ko'rdim ularni. Rahmat sizga baho uchun. Endi esa 3-chi jamoa qo'ygan ball 5 ball. Izoh berasizmi? Bilib beraman. Albatta. Juda ham chiroyli o'zbek ayim. Juda ham chiroyli kelinchi. Kelin salomlikka ham masalan bemalol chiqsa bo'ladi. Juddalar ham a'lo darajada. Xo'sh, demak hamma sizga 5 ball qo'ydi bugun. Azizlar, endi esa umumiy ballarni hisoblasak. Bu stilistlar jangi ko'rsatuvi azizlar, mening qo'llarimda faxriy yorliqlar bor. Bu yerda esa 5 million so'mga sertifikat. Xo'sh, keling endi umumiy ballarni e'lon qilsam. Tayyormisiz? Sakson bal toplab 4-chi o'rinda Mahbuba hamda Umida. Marhamat, bu sizning faxriy yorlig'ingiz. Har doim bizni eslab yuring. 82 bal toplab 3-chi o'rinda Lola hamda Shahrizoda. Marhamat, bu sizning faxriy yorlig'ingiz. Albatta saloningizga ko'rinadigan joyga qo'yib qo'ying. Bizni eslab yurasiz. Azizlar, bugun 1-chi o'ringa 2 jamoa sazovor bo'lishdi. Ular teng bal yig'ishdi 90 baldan. Bu albatta Nodira hamda Dinara va Lobar hamda Munira. Bu sizga azizlar, marhamat, yonimga keling. Birgalikda shuni olib qolasiz. 5 million so'm yutib olishdi. Azizlar, mana 2-chi mavsum ham o'z nihoyasiga yetdi. Biz esa sizga ko'rishguncha deb qolamiz, chunki siz bilan dushanba kuni yana sevimli telekanalda ko'rishib qolamiz. Ko'rishguncha! Ixtiyoriy obraz yaratishingiz kerak bo'ladi. Foydani chigir qilib tashlang. Eplasiz qilingmi, qilmaymi? Juda mahmadona ekansiz. Nima ekanman? Zo'r bo'la. Siz oddiy sartarosh emassiz, siz stilistsiz. Ideya bu sharoitda ham klientlar qilib ketaveradi. Men uchun ish emas bu. Vulqon bo'lib portillayman, iltimos. Erkak kishidan dushmaningiz bo'lsa, 100 ayol dushmani ham keragi yo'q menimcha.
unchalar zo'rsan.